Qadamin bosib dona dona. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Alaykum. Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Men qimmat mashinada ko'rib bir kiysammi, kiymasammi deb o'ylab qoldim-da, aka. Ana Toshkentga bugun keldim men. Aha. To'rt rayon to'shib beradi. Turkiston degan rayon bor ekan-ku. Turkiston degan rayon. Qanaqa Turkiston, rayon? Turkiston. Turkmaniston? Yo, Bu Turkiston. O'zbekiston. Ha. O'zbekistonmi? Turkiston degan joy bor ekan-ku Toshkentda. Shu yerga borishim kerak, aka. Qanday borsam bo'ladi? Shuni yo'lni ko'rsatib beralasizmi demoqchiman. Hozirmi vaqa borasiz? Aka, kibrmisiz? Men ochkar chechmay gaplashyapsiz. Ko'zim og'riyapti-da. Ha, qanday borsam bo'ladi mayli aka u yoqqa? Qanaqa qaraganda borasiz? To'g'ri yurasiz. O'zbek tilini bosish, o'zbek tilini, ya'ni gapimizga yaxshi tushunmayman men, aka. Ko'rsatdi. Maktab o'qiysizmi? Yo'q. O'g'limni daftarni qolib ketdi. Ha, Maktabga boradimi? ha. Mana qarang. Mana bu yer shari bu. Dumaloqmi? Dumaloq. Yer shari bu, yer shari. Dumaloq. Aka, menga yer shari kerak. Yo'q, yer sharini ichida Turkiston o'lkasi bor, O'zbekiston bor, hamma joy bor. Men bola yozib beraman. Men bola xalq bo'laman. Ularga tushunmayman gapingizni, aka. Naqliga, o'zim olib, naqli bor. Lakasachi mashinangizda olib boralasizmi meni? Mashinamni olib qo'yaymi? Ha, agar juda yaxshi ish bo'lsa, kibr bo'lmasangizda, endi men ham shundan boshqa mindim deb ana qilib odamlarga maqtanaman-da, aka. Nima? Oyog'im qichiydi-da meni Nega? ko'p gapirsam. Yoshligimda ot boqqanmanda oyog'iga yem pishib qolardi. Ha, O'sha yem pishib qo'ygan unga. yo'q, eshak minganman qishloqda. Anaqasiga mingan, bunaqasiga, bunaqasiga. Orqadan minganman aka, orqadan. Onammi? Ya bizada qishloq orqadan minadi, eshakni shuni mindirib olib bordi, aka meni. Buni orqadan minib bo'lmaydi, buni oldindan minadi. Mayli, oldindan minaveraman. Yo, orqadan minib oladi. Yo'q, orqadan minaveraman. Aka, olib bordingizmi? Bo'pti, ne qilib beraman? Yo, pulim yo'q aka, Ya lekin. men begondan yurmayapman. Nimaga jirasiz? Mana qarang. Yer shari mana ukajonim. Mana yer shari. Mana bu yerda o'zbek, men Aka, o'tirib ayta olasizmi? Men tikkab oyog'imda girja borda, ko'p tikkab turolmayman. O'tirib ko'rsat, ana qilib ko'rsatib aka. Mana. Mana boshqa qilaman. Mana bu dumaloq. Yer shari. Yer shari. Ha. To'rt burchakmi yer shari? Ya dumaloq bo'ladi. Ha, dumaloq. Shaxti Forever taniysizmi? Nima? Shaxti Forever samarqandlik. Yo'q, uni tanimayman-u. Ha, bo'ldi. Akasini taniyman, akasini. Akasi yo'q uni. U bitta. Yo'q, men akasi akasi bo'lgan. Tanimayapman. Aka, yo'lni ko'rsating, men tushunmayapman. O'zbek tilini tanlash uchun ikkini bosing deyapsiz. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana birinchisida o'sha yo'l bor. Qolgani boshqa davlat. Mana bu yoq O'zbekiston. Aka, siz meni chalg'ityapsiz. Men hozir qarang, Chilonzorga borishim kerak. O'zbekiston. Ha, qanday borsam bo'ladi? Bunday ko'rsating, menga faqat dumaloq olmani ko'rsatyapsiz menga. Olib qo'yaymi? Olib borib qo'ying aka. Olib borib qo'yasizmi? He. Bo'ldi aka. Duo, duo qo'yay. Bo'ldi aka. Qara aka. Bu prank etdan ekan. Eee. Qo'lingizga tortib qo'ying.